shartingni. Yo'q, yo'q, yo'q. Hisob emas, yo'q. Tiling ko'rinsin. Utomanga o't, utomanga o't. Utomanga o't, kadrda utomoniga o't. Sen utomanga o't. Tiling bilan yalaysan, kuruk. Agar bitta tiling uzilsa, uzilganini ko'rsak ham hisob emas. O't utomanga, o't. Muzikcha bajar. Bajar ko'tinga sizga. Bajar gandon bachcha. Men shu ustirlik qilmadimmi? Men ham qilsam bo'laydi, nos yutuvordim. O'lagir nosni yutuvordim. Tomog'im qaynab yotibdi hozir. Oshqozonim qaynab yotibdi bilan. Men ko'tlik qilmadim onasini. Bajarsin nah. Bajarsin nah. Bu o'yin chidaganga chiqorgan. Sikaman nah. Utomanga o't. Utomanga o't. Gandon, utomanga o'tib bizaga qara. Eqqa o't. Eqqa o't. Ey, musur. Utomanga o't. Bizga tiling tekkani ko'rinsin. Utomanga o't. O'zingga tentakni yo'qmi? O't utomanga. O't. O't. Meni bilan ajalni o'ldirasan. Menga qara Sampo. O'zbekcha gapiraypa, tushunasan haroma. Tiling bilan kurgova aylan, ammangni omiga sikay. Tiling ko'rinsin bizga tegib turgan. Tezlash. Tezlash haroma. Tuvalet xor bo'ldi. Musur bo'ldi. Harom. Давай. Tilingni uzma. Tekdi. Tekkiz. Vay haromi. Vay haromi. Uzildi, uzildi ikki marta. Ikki marta uzildi. Poxa qo'y narsa qo'ygan bo'lsang ham. Uzildi, ey musur. Bo'lmadi, ikki marta uzildi. Ishora raz, siktim naqli. Men istab berdim, bo'ldi, vse. Hisobmas. Yo'q. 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 Men istab berdim, naqli. Bo'ldi, naqli, vse. Men birinchi marta tiling uzildi, menga qara. Tiling uzildi, tiling uzildi. Bu tomoniga kelgan payt tiling uzildi. Men tiling uzilmasin. Yo'q, hammangni berdim. Ya mujik, naqli, istab bersan, bo'ldi, vse. Tiling eshaksin, hisobmas. Ya mujik. Ya mujik. Ya mujik. Hisobmas. Hisobmas. Bu shartli hisobmas. Men kayf qilmayman.